Yani osuz suratı şu kadar tez buladı ki 30. yılı gelip gider energetike, kuyaş energetikasına arkada okudu. Albatta 2030 yıl bir karışta yakın müddet, ondan keyin nima bo'ladi degan savollar tug'ilishi mumkin. O'zbekiston 2050 yılına kadar yoqilg'ini yoqish orqali elektr energiyasini ishlab chiqarish tizimidan butunlay voz kechishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Bu degani oddiy til bilan aytganda 2050 yilga kelib bizda faqat gidro, quyosh, shamol va boshqa biogaz, geotermal energetika qolishi kerak. Bu juda ham katta raqam. Bugungi kunda respublikaning ehtiyoji 72-73 milliard kilovat soat bo'layotgan bo'lsa, 2050 yilga kelib prognozlarga ko'ra bu raqam 200 milliard kilovat soat yetadi. Ya'ni 200 milliard kilovat soatni faqat qayta tiklanuvchi energiya manbalari orqali ta'minlab berish bu juda ham bir qarashda og'ir masala deb tuyuladi, lekin ko'rib turibmiz, texnologiyalar shunchalik tez rivojlanib boryaptiki, narxlarini juda ham keskin tushib kelyapti. Albatta bu yerda o'rinli savol tug'iladi. Nima sababdan mana masalan Navoiyda yoki Samarqandda qurilgandagi katta quyosh elektr stansiyalarini qurishni davom ettirmaymiz. Davom ettiramiz albatta. Bu bunday stansiyalarimizda bir qator tenderlarni o'tkazdik, g'oliblarni aniqladik va bu jarayon davom etyapti. Har yili 2ta, 3ta, 4ta stansiya bo'yicha biz tenderlarni yakunlab investorlarga beramiz. Lekin energetikada shunday bir tushuncha bor ki, bu tarqoq generatsiya, ya'ni elektr energiyasini ishlab chiqarish, uni iste'mol qilish nuqtasiga qanchalik yaqin bo'lsa, iqtisodiy va texnik jihatdan shuncha samarador bo'ladi. Butun dunyo mana shu yo'nalish bo'yicha ketyapti. Ya'ni bino inshootlarining tom qismida yoki mana shu bino inshootlarga yaqin bo'lgan hududlarda kichik quvvatli quyosh stansiyalarini qurish bo'yicha. Albatta, bu davlat energetika siyosatining ajralmas bir qismi bo'lgandan so'ng davlat tomonidan bir qator qulayliklar, shu jumladan moliyaviy qo'llab-quvvatlash ham tizimni yo'lga qo'yish kerak. Hurmatli prezidentimiz tomonidan topshiriq berilgan energetika vazirligi qoshida maxsus jamg'arma tashkil etilgan. Ana shu jamg'armada kelib tushadigan mablag'larning aksariyat qismi ana shunday quyosh energetikasini rivojlantirishga yo'naltiriladi. Oddiy til bilan aytganda, fuqarolar tomonidan o'rnatilgan quyosh panellari yoki quyosh elektrolektorlari uchun to'lovlarni foizsiz, masalan 36 oy muddatda bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati yaratiladi. Ishlab chiqaruvchiga bizning jamg'arma tomonidan subsidiya beriladi. Ishlab chiqaruvchi foizsiz sotgandan keyin o'zining aylanma mablag'larini oborotdan chiqarib iste'molchiga berib yuborgandan keyin biz buni qoplab beramiz. Bankka borib kredit olib, ishlab chiqarib, uni iste'molchiga sotgandan ko'ra mana shunday bizdan foizsiz moliyaviy ko'mak olgani yaxshiroq. Ahamiyatli jihati nimada? Mana ko'p tortishuvlar bo'lyapti. Ochig'ini aytish kerak. Nimaga aynan mahalliy ishlab chiqaruvchilarni panellariga subsidiya beramiz degan ilgari suryapsizlar, biz arzonroq, yaxshiroq Xitoydan olib kelishimiz mumkin degan iddao bilan chiqayotgan tadbirkorlarimiz ham ko'p. Tan olish kerak, bugungi kunda ularni gaplaridan jon bor. Nimaga? Chunki mahalliy ishlab chiqaruvchilarimizni hammasi ham talabga javob beradigan mahsulot ishlab chiqarmayapti. Sifat jihatdan, narx jihatdan, texnologiya jihatdan, balki ana shu Xitoydan olib kelinadigan panellarga raqobatdosh emas. Lekin bu degani mahalliy sanoatni bir chetga surib qo'yib, to'liq importga bog'lanish kerak degani emas. Mana shu subsidiyalarni berish davlat dasturiga yoki bo'lib-bo'lib to'lash, umuman olganda quyosh energetikasini rivojlantirish davlat dasturida ishtirok etadigan kompaniyalarga energetika vazirligi tomonidan bir qator talablar qo'yildi. Har qanday ishlab chiqaruvchining ham mahsuloti bu dasturga kirmaydi. Birinchidan, mahsulot sifatli bo'lishi kerak. Qog'ozda ko'rsatilgan parametrlar bilan amaliyotdagi parametrlar bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Ya'ni iste'molchining huquqlari poymol qilinishi kerak emas. Albatta, servis xizmati yo'lga qo'yilgan bo'lishi kerak. Mana shu panellarni borib birlamchi loyihalash ishlarini o'tkazish
o'rnatish va uzoq muddat davomida texnik xizmat ko'rsatishni kafolatlagan ishlab chiqaruvchilargina mana shu davlat dasturiga qo'shilishi mumkin.